Hurmatli obunachilar, xudo xolasa yangi qo'ramiz bitta. Videoni oxirigacha ko'rib turib, laykni bosib, obuna bo'lib turasizlar. Xudo xolasa anaqa shahardan kelsangiz, anaqa shantdan kelsangiz, xudo xolasa qo'ylarni 24 soat qo'ylarni zo'rlardan shayda turadi, xudo xolasa. Yangi qo'ram bitta obunachilar, xudo xolasa biz kanalga bittadan obuna bo'lib, laykni bosib, bomba qilib turasizlar. Mana ana shahardan o'sha 24 soat kelaverasizlar, mana yoqdan Andijon, Farg'onadan kelasizlar. Xudo xolasa obunachilar 24 soat shaydamiz, kelaverasizlar. Qo'ylarni zo'rlardan bor, xudo xolasa. Anaqa shahar To'raqo'rg'ondan kelsangiz, mana shahardan kelsangiz. Videoni oxirigacha ko'rib turib, laykni bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilar. Akalar, xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on. Arzonchilar, o'ptimchilar qishlog'idamiz. Obunachilar, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turib, bittadan laykni bosib, tirs-tirs bomba qilib turasizlar, xudo xolasa akalar. Bugunga bir 5 partiya, 6 partiya arashan qo'ylar chiqadi. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turib, bittadan ash kanalimizga obuna bo'lib, laykni bosib, bomba qilib turasizlar akalar. Liniyalik arashan qo'chqor boqaman degan obunachilarimiz uchun, obunachilar, xudo xolasa qo'ylarni haqiqiy original. Men 20 ta qo'y baxmayman-u, ikkita baqaman, zo'ridan baqaman, xudo xolasa. Puliga arziydigan variant, idealidan boqaman degan akalarimiz uchun, xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib turib, betadan laykni bosib, tirs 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 bomba qilib turasizlar akalar. Qo'ylarni haqiqiy ideal variantlardan dumboshlari ham o'ziga yarashgan красавчик qo'chqor boqaman degan akalarimiz uchun. Liniyalik arashan qo'chqorlardan chiqar Azizbek degan akalarimiz uchun, xudo xolasa obunachilar qo'ylarni ikki dona zo'ridan kelgan liniyalari tayin, hamma yo'g'i tayin, yuzlarini qaranglar, mashalloh. Haqiqiy arashan qo'chqor, zotga olib ko'paytirib yuraman degan hoji bolalarimiz bo'lsa, ikkalasini tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa akalar, bunaqa narxda bunaqa arashan qo'chqor topa olmaysizlar. O'yladi, mashalloh. Yuziga bir baho bering. Quloq qaranglar. Mashalloh. Haqiqiy originalidan. Liniyalari tayin, xudo xolasa, yeb ichishlari ham o'ta zo'r, xudo xolasa 5 oylik atrofida qo'zi qo'chqor. Arashan variantlaridan so'ragan obunachilarimiz uchun, xudo xolasa akalar haqiqiy легендарный variantlar. Qo'ylarni xudo xolasa bir joyga olaman degan obunachilarimiz uchun, obunachilar, xudo xolasa qo'ylarni qaranglar, mashalloh. Bunaqa liniyalik arashan qo'chqorlar ayda-bayda yo'q. Hoji buva mashalloh deydigan variantlar, xudo xolasa qo'y boqyapsizmi? Monondaqa arashanlaridan boqing, xudo xolasa. Boq, baqishga arziydigan variantlardan boqing, xudo xolasa. Qo'ylar ishdan kelib kuzatib tursalang, charchoqni ham chiqarib yuboradigan variantlaridan. Mashalloh, qo'ylarni izlarini qaranglar. Bu qo'ylarni tavsiya qilish kerak. Xudo xolasa qo'yni zo'ridan bo'lsa tavsiya qilamiz. Xudo xolasa obunachi tavsiya qiladigan joyi keldi, bosib yuboramiz. Xudo xolasa qo'ylarimiz sifatlari ham o'ta zo'r. Красавчик qo'chqorlar. Xudo xolasa birinchi telefon odam oladi bu qo'chqorlarni. Mashalloh. Qo'ylarni yuzlarini qaranglar. Haqiqiy original arashan qo'chqor so'ragan hoji bolalarimiz uchun tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa qo'ylarni turishlari ham o'ta zo'r. Bularni narxi xudo xolasa o'ta qulay bo'ladi obunachilar. Telefon qiling, xudo xolasa ishi bitadi. Xudo xolasa qo'chqorlarimiz 5 oylik atrofida. Lekin bular barra. Obunachilar barra. Shoshilib qoling, xudo xolasa narxi iloji bo'lsa tovuqni ham narxida qilib yuboramiz. Shoshilib qolamiz. Bularni narxi obunachilar qo'ylarni sifatlarini qaranglar obunachilar. O'ta original, легендарный variantlarni olib ko'paytirib yuraman degan akalar uchun. Xo'p, akalar, bularni narxi 300 dollardan ishqibozi bo'lsa telefon qiling, ikkosi 600 dollarga ketaveradi. Xudo xolasa lekin qo'ylarimiz arziydi puliga. Ikkosi 600 dollarga ketdi mana. Telefon qiling, xudo xolasa ishi bitadi. Liboy odam. Qo'ylar 1000 dollarga ham arziydi ikkosi. Xudo xolasa qo'ylar o'ta zo'r, haqiqiy original variantlarni so'ragan obunachilarimiz uchun narxi ikkosi 600 dollarga shoshilib qolamiz. Telefon olsalaring olib borib beramiz. Xudo xohlasa qo'ylarimiz puliga arziydigan variantlar. Obunachilar videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, bundan keyin partiyalarimiz ham bor. Ketdik o'shanga. Bu partiyamizga o'ta noyoblari. Mashalloh. Bu qo'zlarga like bosib, kommentariya yozmasangiz bo'lmaydi deydi-yu, xudo xolasa. Arashanni чистый sidan olaman degan obunachilarimiz uchun, xudo xohlasa, qo'yni haqiqiy легендарный variantlaridan, tozalaridan qo'chqor, uchalasi ham, obunachilar, 4 oylik atrofida qo'chqor, Arashan qo'chqor boqaman degan akalarimiz uchun. Mashalloh, qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy original variantlaridan. Mana, akalar, qo'ylar, qaranglar sifatlarini. Toza variantlaridan ko'paytirib yuraman degan akalarimiz, xudo xohlasa, narxi so'mda, xudo xohlasa. Yo'li oxirigacha ko'rib tursalaring, shunaqa Arashan qo'chqor so'liqlar chiqadi bizni kanalga, obunachilar. Qo'ylarni haqiqiy легендарный variantlaridan. Mana, obunachilar, qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy mashalloh degan variantlaridan. Чистый laridan. Ko'paytirib yuraman, zot qilib olaman degan akalarimiz, xudo xohlasa, soni ham o'zi kam, obunachilar. Shoshilib qoling. Bunaqa qo'ylar kamdan kam bo'ladi. Ajoyib variantlaridan. Mo'jizali Arashan qo'chqor boqaman deb qidirib yurgan akalarimiz uchun mana. Qo'ylar qaranglar, haqiqiy чистый variantlardan. Ko'paytirib zot qilaman degan akalarimiz uchun, xudo xohlasa, qo'ylar turishini qaranglar. Girdayib, toza variantlardan obunachilar. Sifatlari o'ta a'lo darajada. Qitmirlaridan olaman degan akalarimiz uchun. Tozalar. Obunachilar, bular narxi 2 million 900 ming so'mdan, telefon qilsang, xudo xohlasa, olib borib beriladi. Shoshilib qolamiz. 2 million 900 ming so'mdan oxiri narx, telefon qilaverasizlar, olib borib beradi. O'ta oxu variantlardan so'ragan akalarimiz. Hurmatli obunachilar, bundan keyin partiyalarimizdan bu videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyalarimizga barra qo'zi olaman degan akalarimiz uchun. Soni 8 bosh, obunachilar. 3, 6, 7, 8 ta. Xudo xohlasa 7 bosh so'liq, 1 bosh qo'chqor. Mashalloh, qo'ylarni qaranglar. O'zimni ham charchatib yubordi. Xudo xohlasa qo'ylarimiz soni 8 bosh, o'ta zo'r, ideal variantlardan olaman degan akalarimiz uchun. Bir ko'ra 8 bosh, xudo xohlasa. Bundan ba'zi o'zimda haydab yuborsalaring, o'zi o'tlab kelaveradigan variantlardan ko'payib, o'zi xudo xohlasa zotini olib, maza qilib, hisori qo'zi qo'chqor so'liqlar, obunachilar, o'ta originallarida. Xudo xohlasa kelib ko'raman degan akalarimiz uchun ham zo'r bo'ladi, obunachilar. Qo'ylar qaranglar. 1000 so'm servis qo'yib boqaman degan akalarimiz uchun mana, obunachilar. Xudo xohlasa bundan buyog'i haydab yuborsalaring, o'zi o'tlab kelaveradi. Bunday haydab yuborsalaring, o'zi qonni to'yib shunday kelaveradi. Ariqni bo'yida o'tlab. Xudo xohlasa mana 1000 so'm servis qo'yib boqaman degan akalarimiz uchun tavsiya qilib qolamiz, obunachilar. Shoshilib qoling, xudo xohlasa narxi 8 dona bir joyga olaman degan akalarimiz uchun u 18, 17 ham yo'q. 1 million 650 ming so'mdan mana pul bo'shatishga, obunachilar, foyda ziyoni kerak emas. Mana halolga pul bo'shatishga shoshiling. Xudo xohlasa 1 million 650 ming so'mdan bo'lsa bo'lsin, bugun bo'lsin, obunachilarga Hisori qo'zi qo'chqor so'liqlar. Shoshilib qoling. Xudo xohlasa 1 million 650 ming so'mdan dastlabki xizmatlari ham ichida qilib olib borib beramiz. O'zi soni 8 bosh jonivorlarimiz o'ta sifatli qo'ylar. Undan buyog'i endi xudo xohlasa ertalab turib haydab yuborsalaring, o'zi ariqni bo'yida o'tlab, suvni ichib kelaveradi, obunachilar. U suv quyishim kerak, hashak qirqib ham solmaysizlar, obunachilar. O'zi ko'hlamda mazza qilib o'tlab kelaveradigan variantlardan, obunachilar. Shoshilib qoling, xudo xohlasa 1 million 650 ming so'mdan mana qo'y, obunachilar. Tavsiya qiladigan joyi keldi. Xudo xohlasa 1 million 650 ming so'mdan bunaqa qo'ylar bermaydi. Shoshilib qoling. Qo'chqori ham bor buning ichida, obunachilar. Xudo xohlasa bittasi qo'chqor, qolgani so'liq. Shoshilib qoling. 1 million 650 ming so'mdan 8 tani olaman degan akalarimiz uchun olib borib beramiz. O'yladi, qaranglar. O'tlar yursa o'zlaring maza qilib borasizlar jonivorlarimiz. Qulog'i ham butun jonivorlarimiz hammani. Shoshilib qoling. 1 million 650 ming so'mdan bo'lsa bo'lsin, bugun bo'lsin. Jonivorlarimiz mashalloh. O'ta originallardan, obunachilar. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, xudo xohlasa hammamizga shunday qo'ylardan boqishlik kamida 100 ta 200 tadan nasib qilsin, xudo xohlasa, obunachilar. Laykni bosib bizning kanalga obuna bo'lib turavering, xudo xohlasa qo'ylarni arzon sifatlilar bizning kanalda chiqadi, obunachilar. 1 million 650 ming so'mdan mana oyda yerda yo'q narx, xudo xohlasa shoshiling. Mashalloh. Servis qo'yib boqaman degan akalarimiz uchun mana, obunachilar, servis qo'yib boqqimiz kelyapti mana. Xudo xohlasa, o'zi ha demay qo'ylarimiz katta bo'lib qoladi-da, obunachilar, o'zi bundaqa ko'hlamda, xudo xohlasa, o'tlatib yursalaring, mazza qilib, xudo xohlasa, qo'ylarimiz ha demay o'zi katta bo'lib qoladi. Obunachilar, videomizni oxirigacha ko'rgan odamni hammani uyida shundaqa qo'ylarda kamida 100 ta 200 tadan boqishni nasib qilsin. Obunachilar, shoshilib qoling, xudo xohlasa, obuna bo'lib, layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Iloji bo'lsa, ustiga kelib ko'ringlar.